Rossiya Ukrainaning 8 ta hududini egallaganini ma'lum qildi. Dunyo yetakchilari Makkada juma namozini o'qidi. Turkiya, Saudiya va Pokiston birlashdi. Norvegiyada ona o'g'liga g'ayrioddiy ism qo'ygani uchun qamaldi. Rossiya Ukrainaning 8 ta hududini egallaganini ma'lum qildi. Rossiya Mudofaa vazirligi Ukraina hududida bir hafta ichida 8 ta aholi punkti nazoratga olinganini ma'lum qildi. Bayonotga ko'ra 1-7 avgust kunlari Xarkov viloyatidagi Anniskino, Bakshyovka, Beliy Kolodets, Ostinovka va Olgovka, Sumi viloyatidagi Rijevka hamda Zaporojniy viloyatidagi Lyubetskoye va Zarnitsa ustida nazorat o'rnatgan. Rossiya Mudofaa vazirligi shuningdek bir hafta davomida Ukraina hududlaridagi obyektlarga yuqori aniqlikdagi qurollar va zarbdor dronlar yordamida 2 marta ommaviy va 12 ta guruhli zarba berilganini bildirgan. Moskva bu zarbalar harbiy sanoat, logistika, energetika, transport va dronlar bilan bog'liq obyektlarga qaratilganligini aytmoqda. Shuningdek, 34 ta dengiz kemasi zararlangani va 5 ta ekipajsiz kater yo'q qilingani ma'lum qilingan. Biroq Rossiya Mudofaa vazirligi bergan bu ma'lumotlarni mustaqil manbalar orqali tasdiqlash imkoni bo'lmagan. Dunyo yetakchilari Makkada juma namozini o'qidi. Turkiya, Saudiya va Pokiston birlashdi. Yaqin Sharqdagi xavfsizlik tizimida muhim o'zgarish. Turkiya, Saudiya Arabistoni va Pokiston yangi mudofaa bitimini imzoladi. Kelishuvga ko'ra 3 davlatdan biriga qilingan qurolli hujum qolgan 2 davlatga ham qilingan hujum sifatida baholanadi. Bitim Saudiya Arabistonida qariyb 1 yillik muzokaralardan so'ng imzolangan. Hujjatni Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on, Saudiya Arabistoni valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmon va Pokiston bosh vaziri Shahboz Sharif tasdiqlagan. Bitim imzolanganidan keyin 3 davlat rahbarlari Makkada juma namozini ado etdi. Anqara, Riyoz va Islomobod o'rtasidagi harbiy aloqalar avval ham mavjud edi. Pokiston Saudiya kuchlariga ta'lim va texnik yordam ko'rsatib kelgan. Turkiya esa Riyozga dronlar yetkazib berish bo'yicha yirik mudofaa shartnomasini tuzgan. Endi esa 3 davlat o'zaro xavfsizlik majburiyatlarini rasman kuchaytirmoqda. Kelishuv mintaqadagi kuchlar muvozanatiga qanday ta'sir qilishi esa asosiy savollardan biri bo'lib qolmoqda. Norvegiyada ona o'g'liga g'ayrioddiy ism qo'ygani uchun qamaldi. Farzandiga ism tanlash odatda ota-onaning eng oddiy qarorlaridan biri. Ammo Norvegiyada aynan shu tanlov bir onani qamoqqa olib bordi. Kirsti Larsen 13-farzandiga Gesher deb ism qo'yishni xohladi. Ayolning aytishicha, bu ismni tanlashga tushida eshitgan ovoz sabab bo'lgan. Gesher ibroniy tilida ko'prik degan ma'noni anglatmoqda. Biroq Norvegiya hukumati bu ismni ma'qullamadi. Rasmiylar bolaning kelajagiga salbiy ta'sir qilishi mumkin deb hisoblagan ayrim ismlarni rad etish huquqiga ega. Larsen bu qarorga rozi bo'lmadi va sudga murojaat qildi, ammo sud uning da'vosini qanoatlantirmadi va taxminan 1600 krona jarima belgiladi. U jarimani ham to'lashdan bosh tortdi. Uning fikricha, jarimani to'lash aybni tan olishni anglatadi. Natijada jarima 2 kunlik qamoq jazosiga almashtirildi. Norvegiyada ism tanlashni tartibga soluvchi bunday qonun 19-asrdan beri amal qilmoqda. Bir qarashda oddiy ism masalasidek ko'ringan bu voqea esa ota-onaning tanlovi va davlatning bola manfaatlarini himoya qilish chegarasi haqidagi bahsni kuchaytirdi. Xalqaro maydondagi eng muhim va ishonchli yangiliklarni birinchilardan bo'lib kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Videoga like bosing va mavzu bo'yicha fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.